Vasat Sportdan o'sha aksiyadagi спортивный bayklarimiz bilan bitta bitta tanishtirib o'taman. Bularimiz Sonic modeli, 400 kubali bo'ladi. Xo'p, aksiya narxi 2400 dollardan. Oldi kameralari ham bor. Buni hozirda qizil va sariq ranglari bor. Bundan tashqari BMW S1000 RR modelimiz qora va oq ranglari bor. Bunimizni narxi 2600 dollar qilib qo'yganmiz. Xo'p, bundan tashqari Sonic modelda 500 kubaligi bor. Bularimiz o'sha 3200 dan sotilgan, hozir aksiyada 2950 dollardan qilib beramiz. Xo'p, bundan tashqari trenddagi Yamaha R6 modellarimiz Redline'i 2300 dollardan, карбоновый dizaynligi 2400 dollardan. Bundan tashqari o'sha eng trenddagi baykimiz, bular qora va oq ranglari bor. Narxi 2100 dollardan, qo'shimchasiga kaska, перчатка lar qo'shib beriladi. Dokumentlari, hujjatlari joyida. 500 kubaligimiz bor. Bu ham o'sha 3200 dan sotilgan, hozirgi kunda aksiyada 2950 dollardan qilib qo'yganmiz. Bundan tashqari bizda elektron skuterdan tortib спортивный bayklar, motorollar, golfkarlargacha bor. Hattoki avtobus ham olib kelib qo'yganmiz. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarini ham tashkillashtirib beramiz.